Uydagilar menga ikkinchi xotin olib berishmoqchi bo'lishgan Umid Iskandarov rafiqasi grim ustasi Renata Iskandarova bilan ajrashishiga nima sabab bo'lgani haqida gapirdi. Ну, bir-bir sog'inaman. Birinchidan qalban. Birinchidan eng birinchi og'ir narsa bu qalbdagi narsa. Materinskiy instinkt uyg'onadi ayol kishida, erkak kishida ham ota bo'lgisi keladi, ona bo'lgisi keladi. Bu qiyin edi. Renata ham juda ko'p bu narsada anaq qilardi. Man derdi farzand ko'rsam hamma narsani tashab o'sha bilan ovora bo'laman. Ko'p farzand ko'raman derdi. Juda bolajonda u. Bo'lmadi. Harakat qildik, lubo joyiga bordik. Misol buni ustida ancha nima bo'ldik, no oxiri shu Johnson & Johnson'ga borganimizda konkretni tushuntirib bera qoldi. Eko degan narsa bormi? Yo, eko endi salmani tushuncham buzuqroqda u narsa bo'yicha. Tabiiy o'zi radnoy bo'lish kerak deb o'ylaymanda, kimdir u narsani как будто u xiyonatdek his qilaman men. O'zimni komfortni his qila olmayman bu narsada. Qattan bilaman men imminni o'shani shu to'g'riligini bu narsani-da, to'g'risi ham bilmagan narsam bo'ldi. Ну, yo'q deb kategorichki ham turib olmadim, просто menga yoqmayapti bu narsa, qimiluvdi. Biz bolalar uyidan asrab olmoqchi bo'ldik. Shunaqa vapros bo'ldi. Orada o'ylab turdim, ki adam analizlarimizni bildilar-da, ikkalamizdan ham soppa-soamiz, просто bir-birimizga to'g'ri kelmaymiz. Konkretni shuni oxirida tushuntirishdi bizga. 6 yildan keyin chudadi-da, bor dedi, случайларimizda amerikanец doktor etib turibdi. Случайлар бор bo'lgani. Riskovat qilib yashasanglar, yashanglar. Bo'lmasa, ну, конечно, bular erga tegsa, sen uylansang, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Hammasi chotki dedi. Bu ham bitta kichkina informatsiya, virus informatsiya bu. Bu bilan yashab yurish razdor boshlandi, ko'p gapimiz kelishmay qoldi. Endi o'zbekchilikda xola ammala kimdirlar mehmon kelsa, ko'p yengilliklar bormi, nimadirlar, tema ko'tariladi, keyin kepish bo'ladi obязательно. Ularni ayblamayman, endi bizani urf-odatimiz shunaqa. Qachon bu qanaqa qilib qolishadi, teyadi bu narsa. Kim ko'rsa ko'payishmadinglarmi, harakatlab otdimi, mana shu savol javoblar ham ko'p anaqa razdor. Aslamdan shundan kelib chiqdi. Deb biz kelishilgan holda, просто mayli qiyin bo'ladi dedik, boshqa bo'ladi, ну, придётся, короче, deb ajrashdi. Вообще hech qachon uylanmagan bo'lganimda balkim bu narsani his qilmagan bo'lardim, ну, paroyda sog'inadi odam. Pritom buni anaqasi juda anaqa bo'ladi. Odam mash qalbi siqilib qoladi, mana shundoq bo'lib. Eh, do'rasida hech qaysi milliardga ham o'sha zohotda o'sha narsani ola olmaysiz-da. Milliarder bo'lsangiz ham, hattoki pulga yollab olsangiz unaqa odamni. Men bir oy xotinim bo'lasam, men senga mamchi pul beraman. Desangiz ham unaqa chiqmaydi-da u narsa. Ano nevidimiy nitka bilan boylanib qoladi odam, u narsa bo'lmaydi. Tushunasizmi? Da qilib berar, yuv berar, dazmonlab berar, taxlab qo'yar. O'sha past ssenariy so'rayir, qorningizni ochdimi yo'mi boshqa narsa deb misol uchun определённый summaga balkim o'sha realni xotindan ham o'tib chiqib ham qilib berar. Ну, o'sha narsa bo'lmaydi baribir. U как любовь-da bu. Ayniqsa xotinni qo'li shirin bo'lgan bo'lsa, eti вообще nechta bo'ladi-kin. Mana shu kuxnyani karalevasi bo'lgan u. Ну, bir-bir sog'inaman.